Bolam, onang qariyapti. Ogoh bo'lgin, hushyor bo'l. Sal shaboda qaddin egar. Tirgak bo'lgin, panoh bo'l. O'ylamaki hayot mangu, onam 1000 yil yashaydi. Bu dunyoda har ne zotdan ota mo'rtga o'xshaydi. Tomirlari bo'rtgan qo'llar, qo'sh uzuklar yarashmas. Ko'kdagi oy aslo, aslo endi chiroy talashmas. Bir mehringdan yashnab ketar. Chaman bog'lar hech gapmas. Bir qahringdan qulab tushar. Toshi tog'lar hech gapmas. Senga ertak ayta ayta ertaklarga aylanar. Bir kun u ham onasiday maysalarga boylanar. Unda sening alamlaring yegan oshing noningdir. Onang, otang tirik yursa, shog'i shavk imoningdir. O'g'lim, qizim, onang, otang qariyapti. Ogoh bo'lgin, hushyor tur. 100ga kirar, balki 200 xizmatiga tayyordir.